Siz New York'tayım, London'dayım yaşayansız. Şu iki tane bahaybat şehirlerin ortasında en asasi kanaka okşaş joy var. New York'ta yürüsem, bu da Samarkand'da yürgen de yürümen. Fahri mehman olup giden Faruk Zakirov, Yodgar Sadiyev, Tohir Sodiqovlar hayran kalıştı. Bu ahır yangi restoran açılışı emas ku. Bu kitapka şunçalik kızıkış var mı? Demek bizni yoshlar bilan O'zbekistonning kelajagi albatta buyuk bo'lishi shart, deyishdi. Manimcha, Mr. Bloomberg'ning qarindoshlari mana prezentatsiyamga kelgan, chunki o'sha kuni mana shu kitobimni 79-tasi o'g'irlangan. O'sha paytda men Amerikadagi o'rtoqlarimdan so'radim, tez o'tib ketarmikan? Ha, tez o'tib ketadi, bir oy, bir yarim oyda albatta o'tib ketadi. Chunki haqiqiy muvaffaqiyatli insonda albatta dushman bo'lishi shart. Hammaga ham bir xilda yoqavermaysiz. Kim hammaga bir xilda yoqishi mumkin? Benjamin Franklin. Mandan ko'p marotaba so'rashgan. Siz New York'ta ham, London'da ham yashagansiz. Shu ikkita va bahaybat shaharlarning o'rtasida eng asosiy qanaqa o'xshash joy bor? Men hamisha bitta javob beraman. Ikkala shaharda ham o'zbekistonliklarning ichida eng katta hamjamiyat bu samarqandliklar. Chunki Samarqand ahli hamisha mehnatga, biznesga va ta'limga intilgan. Assalomu alaykum, hurmatli Samarqand ahli. Haqiqatan ham men bu yerga ikkinchi uyimga kelganda kelaman. Bunga 3 ta sabab bor. Birinchisi, yoshligimda Zavatinka degan lagerga kelib dam olardik. Urgut tumanida respublika bo'yicha emas, sobiq Sovet ittifoqi bo'yicha eng zo'r lagerlardan biri edi. Artek bilan bitta demek darajada turgan lagerda. İkincisi, bu yerga men olimpiadaga kelardim ingliz tili bo'yicha Inyazga Abdullayev Yusuf Nimatovich degan bir Samarqandni afsonaviy insonlardan biri va O'zbekiston ta'lim sistemasiga katta hissa qo'shgan inson bizning ustozimiz bo'ladi. Bu ikinci sabab va üçüncüsü, New York'ta yursam, xuddi Samarqandda yurganda yuraman. Assalomu alaykum, qoratog' nazmi, shimo nazmi, salomat bo'lsin deb o'tib ketamiz. Samarqandga rahmat, tojik tilini ham mazza qilib o'rganyapmiz. Hurmatli yoshlar, bugun bu 5-chi shahar. Men qayerda bo'lib kelayotgan bo'lsam, Farg'onada bo'ldik, Andijonda, Namanganda, Jizzaxda va bugun Samarqandda. Endi Toshkent shahri bu poytaxtimiz, shuning uchun u yerda hamma tadbirlar shundoq ham bo'ladi. Men o'zimga maqsad qo'ydim. Bu kitobning taqdimotini nafaqatgina Toshkent shahrida o'tkazaman, balkim har bir viloyatda, Andijondan boshlab xudo xolisa Qoraqalpog'iston Respublikasigacha. Chunki boshqa viloyatdagi yoshlarni aybi yo'q, ular Toshkent shahrida tug'ilmaganidan va Toshkent shahrida o'qimayotganidan yoki ishlamayotganidan. Bunday imkoniyat bizda konstitutsiya bo'yicha barchamizga bir xilda berilgan. Shuning uchun agar sizlar meni oldimga New Yorkga yoki Toshkentga bormayotgan bo'lsangiz, demak men o'zim sizning oldingizga albatta kelaman. Harry Potter Daniel Radcliffe bilan tanishdim. Shu mavzu haqida gaplashdik. Bu albatta yaxshi, bu zo'r. Lekin ijtimoiy tarmoqlar shunaqa narsaki, u yerda hali tikuchka degan narsa bor-da, tez o'tib ketadi. Albatta 1 yildan keyin napominaniya kelishi mumkin Facebookda. Rahmat. Mana shunda 3 yil oldin yoki 2 yil oldin shunaqa uchrashuv bo'lgan deb. Lekin men uchun kitobdan jiddiyroq narsa yo'q. Ayniqsa har qanday kitobni qo'lingizga ushaganingizda. Elektron kitoblarni o'qishga hozirda majburman, chunki men o'qiydigan kitoblar juda semiz va katta, shuning uchun telefonim o'zida bir necha mingta telefon kitob bor. Lekin kitobni aynan qo'lga olganda, kitobni hidi, mana shu taassurotlar xuddi yoshligimga qaytib kelganday bo'ladi. Men umid qilaman, nafaqat Samarqand yoshlari, balki O'zbekiston yoshlarida kitobxonlikka o'qish, kitobxonlikka qiziqish nihoyatda katta bo'ladi. Chunki bundan oldin Alisher Navoiy nomidagi kutubxonada biz mana shu taqdimotni o'tkazganimizda
200 kişi keladigan joyiga 1000 dan ortiq odam keldi. Faxriy mehmon bo'lib kelgan Farruh Zokirov, Yodgor Sadiyev, Tohir Sodiqovlar hayron qolishdi. Bu axir yangi restoran ochilishi emas-ku. Bu kitobga shunchalik qiziqish bormi? Demek bizni yoshlar bilan O'zbekistonning kelajagi albatta buyuk bo'lishi shart, deyishdi. Chunki shu qiziqish balki men kimdadir uyg'otganmandir bu qiziqishni. Balki bu yoshlikdan, oiladan bordir. Lekin mana shu zal to'lgani ham bu demak bizni yoshlarimizni kitobxonlikka bo'lgan qiziqishi nihoyatda katta degani. Lekin bir boshqacha bir voqea bo'ldi. Inha universitetida eng birinchi mana shu taqdimot o'tkazgan paytimda bir o'zbek xalq maqolini esladim. Kitobning o'g'risi yo'q. Lekin o'sha prezentatsiyada bildimki, kitobda o'g'risi bor ekan. Chunki o'tgan asrning 90-yillarida dünyanın en meşhur kitap oğrısı Michael Spielberg degen adam Amerika ve Kanada kütüphanelerden 20 minte kitabını oğurlayıp etken onların narxı 23 milyon dolar bo'lgan. Benimce Mr. Bloomberg'nin karındaşları bana prezentasyonu kiyen çünkü o şakını bana şu kitabımı 79'tası oğurlayan. Bir tomondan xafa bo'ldim chunki moliyaviy tomonda bu menga juda katta minus bo'ldi, lekin boshqa tomondan baxtiyor bo'ldim. O'g'irilganga yarasha yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv deb nomlangan kitobni o'g'irlashibdi. Men baxtiyorman. Demak, hozirda mana shu kitobni yozilishiga ham bir sabab bor. U sabab bo'lsa pandemiya. Chunki endigina pandemiya boshlangan paytda ko'plab Amerikadagi o'rtoqlarim va xususan o'sha paytda men Kaliforniyada edim, Los Angelesda Kamol aka bilan birgalikda mana shu insonga bitta qarsak chop qo'yinglar iltimos, mana do'stim. Kamol aka. Kamol Kamilovich juda ham yaxshi tanishlar, ular bilan intervyu o'tkazganmiz o'z vaqtida. O'sha intervyu tarixiy bo'lib qoldi, chunki pandemiya e'lon qilinishidan 3 kun oldin bo'lgan bu narsa. Rahmat tashrif buyurganingizga. Toshkentdan atayin keldilar. Bo'lmasam ertaga Amerika uchib ketishlari kerak. Bu yerdagi hamma Samarqanddagi qarindoshlari bilan ilgari kun xayrlashib ketib bo'lgandilar, lekin mana shu kitobning taqdimotiga atayin keldilar. Rahmat sizga. Demak, pandemiya mana shu kitobni yozilishiga eng katta sababchi bo'ldi. O'sha paytda men Amerikadagi o'rtoqlarimdan so'radim. Tez o'tib ketarmikan? Ha, tez o'tib ketadi. Bir oy, bir yarim oyda albatta o'tib ketadi. Shunda men har bir savolga javobni yoki dindan yoki tarixdan olaman. Bu javobni men tarixdan oldim. Oxirgi 500 yil davomida dunyo tarixida har 100 yillikning 18-19 yillarida birorta pandemiya bo'lgan ekan. Masalan, 16 asrda bu chuma, 17 asrda bu xolera, 18 asrda bu sariq lihoratka, 19 asrda bu poliomiyelit, 20 asrda bu ispanka va 21 asrda koronavirus. Har bir pandemiyani endemiyaga, ya'ni mahalliy kasalga aylanishiga minimum 3 yil vaqt kerak ekan. Men bildimki, vaqtim bizni chapanroq tilda aytganda VIP. Ya'ni bemalol. O'sha paytda o'yladim, Elvis Presleyning gaplari, ya'ni rock and rollning qiroli. Now or never. Hozir yoki hech qachon. Va ushbu kitobni men yozishni boshladim. Bu kitobda har bir uchrashgan tarixiy shaxslardan qanaqadir bir hayotiy saboqlar va xulosalar olganman, lekin ba'zi birlardan qanaqa bo'lmaslik kerakligini ham o'rgandim. Masalan, Mithun Chakraborty yoki Andrey Malaxovlardan, Vladimir Pozner, Vladimir Solovyovlardan qanaqa bo'lmaslik kerakligini o'rgandim. Savol tug'iladi. O'sha odamlarning qo'liga bu kitob tushadimi? Tushsa ham, ular mana kimga aylanadi? Kimimga aylanishadi? Birinchidan albatta bu kitob albatta ularning qo'liga tushadi, chunki tantanali tarzda spetspochta bilan yuborib qo'yganman. A bu kitobni o'qib bo'lgandan keyin ular mendan xursand bo'lib, do'ppisini yechib osmonga otadimi? Ular menga kim bo'ladi? Quda bo'ladimi? Do'st bo'ladimi? Qadrdon bo'ladimi? Kim bo'ladi? Dushman. Dushman borligi muvaffaqiyatli insonda bu normal narsami yoki yo'qmi? Kamol aka, menimcha siz hamcha dushmanlaringiz ko'p, chunki siz bilan intervyu qilgandan keyin nechta ham pozitiv, ham negativ kommentariyalar bo'ldi. Men xursand bo'ldim. Bilasizmi nega?
Çünkü hakiki muvaffakiyetli insanda elbette düşman buluşu şart. Hammaga ham bir xilda yoqavermaysiz. Kim hammaga bir xilda yoqishi mumkin? Benjamin Franklin.